Kelinglar mana shu berilgan jadvaldagi bo'yalgan tomonlarning, ya'ni bo'yalgan bo'laklarni kasr ko'rinishida qanday ifodalanishini ko'rib chiqsak, bizda berilgan jadval ko'rib turganingizdek, bo'yiga 1, 2, 3, 4, 5 ta katakdan, eniga 1, 2, 3, ya'ni 3 ta katakdan tashkil topgan 5 ni 3 ga ko'paytirsak, bizda umumiy 15 ta katak hosil bo'ladi. Yoki biz buni biroz boshqacharoq usulda ham topsak bo'ladi, ya'ni sanash orqali har doimgidek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mana ko'rib turganingizdek, bizda 15 ta katakcha mavjud ekan, ya'ni bizda umumiy 15 katak deb yozib olamiz. Ana endi ko'rib turganingizdek, bizda bo'yalgan qismlar, bo'laklar mavjud. Ularning soni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mana ko'rib turganingizdek, ularning umumiy soni 6 taga teng ekan. Ya'ni bu jadvalimizning kasr ko'rinishidagi ifodasi 15 dan 6. Ko'rib turganingizdek, 15 ta umumiy kataklar soni va 6 ta bo'yalgan bo'laklar soni. Ana endi kelinglar, bu kasrimizni, ya'ni mana shu ifodamizni biroz soddalashtirishni va qisqartirishni o'rgansak, ya'ni kelinglar boshqa bir jadvalni hosil qilib olamiz va bu ko'rinishda hozir biz xuddi shu yana 6 ta bo'lakni bo'yab olamiz. Ya'ni mana bu bizda birinchi bo'lak bo'ladi. 1 mana ko'rib turganingizdek, mana bu bizda ikkinchi bo'lak bo'ladi. 2 mana bunisi bizda uchinchi bo'lak bo'ladi. Ya'ni uchinchi bo'lak mana. Mana bunisi bizda 4-chi bo'lak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, 4-chi bo'lakni ham bo'yab bo'ldik. 5-chi bo'lakka o'tdik. 5-chi bo'lak. Ana endi eng so'nggi 6-chi bo'lagimiz. Bu yerda ham xuddi o'sha 6 ta bo'lakni bo'yab oldik va bu yerda ham umumiy bizda bo'laklar soni 15 ta bo'lgani uchun xuddi o'sha ifodaga to'qinishamiz, ya'ni 15 dan 6 ifodasi hosil bo'ladi. Ana endi kelinglar, bu yerda biz biroz mana shu ifodani soddalashtirishni, qisqartirishni o'rgansak, ya'ni ahamiyat bersangiz, kasrning surati va mahraji bizda 3 soniga bo'linadigan sonlardan tashkil topgan ekan. Ya'ni bizda 6 sonimiz ham 3 ga bo'linadi, 15 sonimiz ham 3 ga bo'linadi. Agar mana shunday holatlarda kasrning surati va mahraji bir vaqtda mana shu bir xil songa bo'linadigan bo'lsa, ya'ni bemalol qoldiqsiz bo'linadigan bo'lsa, biz bo'lib uni ya'ni qisqartirishimiz mumkin. Ya'ni 6 ni 3 ga bo'lsak, bizda 2 soni hosil bo'ladi, 2 raqami hosil bo'ladi va 15 ni 3 ga bo'lsak, bizda ko'rib turganingizdek, 5 raqami hosil bo'ladi va xuddi mana shu 15 dan 6 kasrimiz bizda 5 dan 2 ko'rinishiga kelib qoladi. Ya'ni bu nima degani? Bu yerda biz mana bu kasrimizni guruhladik, ya'ni guruhladik desak ham bo'ladi. Ahamiyat bersangiz, kasrning suratida 2 raqami hosil bo'ldi. Bu qaysi 2 deyishingiz mumkin? Qarang. Mana bu bizda birinchi guruhimiz desak bo'ladi bemalol. Mana bu bizda birinchi guruh bo'ladi. Mana bunisi esa bizda ikkinchi guruh bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, 2 guruhni tanlab oldik. Ana endi bu guruhlarni biz bir guruh deb tasavvur qilishimiz kerak. Ya'ni bular hech qanday alohida emas. Mana ko'rib turganingizdek, 2 guruh hosil bo'ldi. Ya'ni 2 mana bu yerda hozir biroz chalkashib ketmanglar. Mana ko'rib turganingizdek, 2 guruh hosil bo'ldi va bu 2 guruh, ya'ni bizda bo'yalgan 2 guruh umumiy 5 guruhning 2 guruhi, ya'ni 5 dan 2. Umumiy guruhlar soni ko'rib turganingizdek, bizda 5 ta ekan, ya'ni 1, 2, mana bu guruhimiz bizda 3-chi guruh. Mana bunisi bizda 4-chi guruh. Mana bu qismlarni, bo'laklarni olib tashlaymiz. Mana bu oxirgi 5-chi guruhimiz. Ko'rib turganingizdek, bizda 5 ta umumiy guruhdan 2 guruhimiz, ya'ni 2 bo'lagimiz, ya'ni bo'yalgani uchun mana shunday ifodaladik desak ham bo'ladi. Ya'ni bu yerda 15 dan 6 ifodasi 5 dan 2 ifodasiga bevosita teng.